Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan 24 soat o'z kanali. Endi sizlarga ob-havo ma'lumotini tanishtirib o'taman. Har kunlik ob-havo ma'lumotini o'tkazib yubormaslik uchun qizil rangdagi podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. 20-sentyabr kuni Toshkentda havo ochiq bo'ladi. Kunduzi harorat 30 gradusgacha ko'tarilib, kechasi 14 gradusgacha tushadi. Navoiy, Buxoro, Xorazmda ham havo ochiq bo'ladi. Kunduzi harorat 31 gradusgacha ko'tarilib, kechasi 14 gradusgacha tushadi. Sirdaryo, Jizzax, Qashqadaryoda kunduzi harorat 29 gradusgacha ko'tarilib, kechasi 14 gradusgacha tushadi. Samarqandda ham havo ochiq bo'ladi. Kunduzi harorat 29 gradusgacha ko'tarilib, kechasi 14 gradusgacha tushadi. Namangan, Andijon, Farg'ona kunduzi harorat 29 gradusgacha ko'tarilib, kechasi 14 gradusgacha tushadi. Nukusda ham havo ochiq bo'ladi. Kunduzi harorat 28 gradusgacha ko'tarilib, kechasi 14 gradusgacha tushadi. Yangiliklardan vaqtida xabardor bo'lish uchun qizil rangdagi podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying.